Umringiz uzoq bo'lsin, ayajon. Sog' salomat bo'ling. Yonginamdan hech jilmagan, aralab tinam bilmagan, birovlardan kam qilmagan, ko'zimning nuri, onam duri. Roziman xizmating qilsam bir umr, yuragim qo'rini olgin, onajon, deb turibdi farzandlaringiz. Qarsaklar bo'lsin, onajonim. Goho sizning borligingiz unutdim, yo'llarimga zorligingiz unutdim. G'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon, g'animatim, omonatim, onajon. Shamollarga sovurdim gul so'zlarni. So'zlaringiz oltinlarga qadar tengdur. Duogo'yim, mehribonim, onajonim, siz borsizki, yo'lim yorug', mehribonim. Qachon kirib yuring, har doim sog' bo'ling. Umringizga, rizqingizga Allohim baraka bersin. Желаю тебе самого крепкого здоровья. Kamida shu Hasan ustalarimiz kelin tushirishgacha yonimizda yuring. Opajon, sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Opajon, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Sog' salomat yuring. Aytilganda yor yor bo'larlar, kelsa yuz oyday to'linlar. Aytilganda yor yor bo'larlar. Qara, yaxshi. Sochlarini ko'rsatmadi ro'mollar taqi. Oh, kelsa gelsin, yarın gelsin, anlatıp bileydim canım. Hali kesib qo'yaman. Qomatingga bandadur. Ey Muslim ayam yuzlarga kirib, sog' salomat bo'lib, hojona bo'lib yursinlar, ey, salomat bo'lsinlar, ey. Qarsaklar bo'lsa onajonimizga.